Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Uyingizni o'stirma qismi hamda patolog qismlariga eng yaxshi yechim Alkafon komposit panellari bo'ladi. Do'stlar, o'zingizlar ko'rib bir baho berasizlar. Go'zal qilib, ideal qilib chiqqan, xudo xolasa mana. Xo'sh, o'stirma qismlari tugadi. Endi patolog qismlariga xudo xolasa bugundan boshlaymiz. Do'stlar, agar o'stirma qismlarimiz yoqib chiroyli chiqqan bo'lsa, bitta like tayamizlar degan umiddaman. Agar boshqa fikrda bo'lsa, bemalol kommentga yozib qilib ko'rasizlar. Narxlarga keladigan bo'lsak, 1 kvadrati $22 dan $32 bo'lyapti. Nimaga unaqa desiz, $22 bo'lsa, oddiy oq, mokriy shunaqa alkafonlar ekan, oddiy shunaqa shunga o'xshagan o'stirma qismlari bo'ladi. Agar patolog qismlari dila yo boshqa narsa bo'ladigan bo'lsa, gulli bo'ladigan bo'lsa, gold aralashishi mumkin, boshqa rang aralashishi mumkin. Shunga qarab narxlar o'zgaraveradi. $25 bo'lishi mumkin yoki buni romlar chekasiga mebelli bo'ladigan bo'lsa, mebel qiladigan bo'lsa, $26 dan mebelli alkafonlarimiz qilib berishimiz mumkin. Shuni hisobiga $22 dan $32 gacha narx aytilyapti. Xudo xolasa uyingizga borib yoki obyektingizga borib kelishilgan holatda chiroyli qilib, cho'tki qilib chiqarib beramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Pastda nomerlarimiz qoldirilgan. Sizlar bilan ustoz Jasurbek bo'ldi.